yaqin kunlarda prezidentimiz tadbirkorlar bilan ochiq muloqot o'tkazishi rejalashtirilmoqda davlatimiz rahbariga savollar muhim g'oya va takliflarni 31 iyulga qadar yuborish mumkin hozirda tegishli vazirlik va tashkilotlar huzurida tadbirkorlarning murojaatlarini tunu kun qabul qiluvchi call markazlari tashkil qilingan respublika shtabida esa kelib tushayotgan murojaatlar tahlil qilinayapti. mazkur yirik tadbir oldidan matbuot anjumani tashkil qilindi mamlakatimiz tarixida ilk bor prezident va tadbirkorlar o'rtasidagi ochiq muloqot eksklyuziv platforma yangi formatdagi uchrashuv aslida o'rta va kichik biznes hamda xususiy tadbirkorlik subyektlari vakillari uchun ham rag'bat ham imkoniyat ushbu muloqot biznes doira vakillari uchun ham ayni muddao o'zbekiston respublikasi prezidentining tadbirkorlar bilan ochiq muloqotiga tayyorgarlik ko'rish doirasida tadbirkorlarning murojaatlarini qabul qilish va tahlil etish bo'yicha tashkil etilgan shtabga kelib tushayotgan murojaatlar soni kun sayin ortib bormoqda so'nggi ma'lumotlarga ko'ra murojaatlar soni 7146 ta, ularning 5783 tasi individual 1234 tasi esa tizimli muammolar tadbirkorlardan kelib tushayotgan taklif va murojaatlar 16 yo'nalishga taqsimlanib ularning har biri bo'yicha alohida monitoring ishlari olib borilmoqda matbuot anjumanning asosiy maqsadi olib borilayotgan shtab faoliyati bilan yaqindan hammani tanishtirish tadbirkorlarga keng yoritishdan iborat bo'lib ularga mana shu oli borayotgan ishlarimizni tanishtirishdan iborat edi ushbu yana bir maqsad shundan iboratki bugungi tadbira ko'plab muammolar mavjud bo'lib ularni joylarda yechimni topishda işte, muammolar yoki to'siqlar mavjud mana shularni biz bugungi kunda tizimli ravishda ko'rib chiqib bularning har birini yo'nalish bo'yicha bo'lib bolyapmiz shtab i̇şte, asosiy to'qqizta guruhdan iborat bo'lib ishchi guruhdan birinchisi yig'ma tahlil va yettita ishchi guruh va monitoring guruhlarimizdan iborat agar tahlil qiladigan bo'lsak eng katta ishchi guruhga kelib tushgan savol bu kredit masalalari subsidiya va moliyaviy masalalardan iborat bo'lib bu faqatgina tadbirkorlarimiz hatto o'sha işte, temir daftar yoki yoshlar daftarida turgan fuqarolarimizni ham tadbirkorlarga <laughs> bo'lgan qiziqishlarini ko'rishimiz mumkin ular ma'lum bir faoliyatda tikuvchilik yoki bo'lmasa boshqa yo'nalishlarda kichik summadai kreditlarni olish bo'yicha takliflari yoki muammolar borligini bildirishyapti keyingi asosiy muammolarga qaraydigan bo'lsak bu o'sha yer resurslarga bo'lgan ehtiyojlar e e e e borligini mana shu o'rinda aytib o'tmoqchi edimki amaldagi tartibga asosan yer endi auksionda olinishi boshlangan shu nuqtai nazardan endi biz balki auksionda olish tartibini ham qayta ko'rib chiqish masalasini ham o'rtada qo'yish kun tartibida turibdi yana bir muammolarimizdan biri bu o'sha e muhandis kommunikatsiya tizimiga ulanganligi masalasi ya'ni tadbirkorlarimiz tadbirkor tadbirkoları faoliyat yuritish uchun gaz svetga bo'lgan ehtiyoji salbiy ta'sir o'tkazganini ko'rishimiz mumkin ushbu murojaatlardan matbuot anjumanida aytilganidek bugun shunday bir davrga yetib keldiki faoliyat turidan qat'iy nazar tadbirkorlik rivojiga xalil berayotgan har qanday muammoni tubdan hal etish konstruktiv takliflar startap g'oya loyihalar uchun avvalo ishonch muhitini mustahkamlash zarur albatta bu borada so'nggi to'rt yarim yil ichida yurtimizda tadbirkorlar huquqlari va manfaatlarini ta'minlashga oid qonunchilik bazasi takomillashtirildi biznes instituti joriy qilindi hududlarda tadbirkorlarning murojaatlari uchun bosh vazir qabulxonasi faoliyati yo'lga qo'yildi prezident bilan ochiq muloqot esa ish ishbilarmonlik muhitini yanada yaxshilash dolzarb masalalar va muammolarni tizimli hal etish vaziyatni xolisona baholashda asosiy barometr vazifasini o'taydi ayni paytda tadbirkorlar murojaatlarini qabul qilish shtablari hududlarda ham faoliyat ko'rsatmoqda call markazlari 24 soat davomida ish olib bormoqda bu degani hamma hududni biz qamrab oldik degani emas shuning uchun mana biza ommaviy axborot vositalari bilan hozir birgalikda hamkorlikda işle... kerak bu yangi bir platforma bo'lishi kerakki biz ular orqali ya'ni ommaviy axborot vositalari orqali barcha tadbirkorga yetib borishimiz kerak shundagina e, biz ulardan bir muammolarni yangi bir g'oyalarni innovatsion ishlanmalarni qabul qila olamiz va takliflarni ishlab chiqib mana davlatimiz rahbariga yetkaza olamiz shu munosabat bilan mana ommaviy axborot vositalari bilan shtabimizda e, yangi bir platforma ochamiz shu yerda barcha qilinayotgan ishlarni kunlik axborotini ommaviy axborot vositalariga berib boramiz matbuot anjumanida tadbirkorlarning murojaatlari hududlar kesimida tahlil qilindi ma'lum qilinishicha yakka tartibdagi murojaatlar ishchi guruh vakillari tomonidan alohida nazoratga olinmoqda tadbirkorlarning muammolarini o'rganish jarayonida ularning masalalarini zudlik bilan hal etish choralari ham ko'rilmoqda matbuot anjumani yakunida ommaviy axborot vositalari vakillari o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar oldilar